Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan isitma patofiziologiyasi haqida gaplashamiz. Aynan bugungi qisqa leksiyamiz isitma to'g'risida bo'ladi. Ko'pchilik o'sha talabalar adashtirishadi. Isitma degan tushuncha bor hamda gipertermiya degan tushuncha bor. Isitma bu tana haroratini ko'tarilishi tashqi muhit haroratiga bog'liq bo'lmagan holatda. Gipertermiya esa tashqi muhit haroratiga bog'liq holatda o'sha tana haroratining ko'tarilishi bu gipertermiya deyiladi. Ikkalasi ikkita tushuncha. Bugun ko'rib chiqamiz sizlar bilan isitma patofiziologiyasini. Demak, isitma o'zi nima? Isitma bu tashqi muhit haroratiga bog'liq bo'lmagan holatdagi tananing temperaturasining ko'tarilishi hisoblanadi va bu tipik patologik jarayon hisoblanadi. Normal jarayon emas, ya'ni tipik patologik jarayon hisoblanadi. Kimdadir metabolizm kuchliroq bo'lishi mumkin, ovqatlanish bilan bog'liq o'sha muammolari bo'lishi mumkin yoki-da gormonal fonni boshqacharoq bo'lishi mumkin. Ya'ni kimdadir qalqonsimon bezning funksiyalari juda ham aktiv holatda ishlaydi, ularning temperaturasi baland holatda yuradi. Va ayollarda menstruatsiya sikli davomida o'sha temperaturasi baland holatda yurishi kuzatilishi mumkin. Ya'ni bu o'sha jinsga ham bog'liq holatda temperatura turli xil holatda yuradi. Misol uchun o'sha semiz holatdagi o'sha insonda temperaturasi yoki og'ir vaznli insonlarda temperatura baland holatda yuradi. Chunki ularda o'sha yog' qavati kuchli rivojlangan, aynan yog' qavatda metabolizm ko'proq ketganligi sababli. Endi qaraymiz, isitma nima uchun chiqadi? Isitma chiqishiga asosiy ikkita omilni keltirishimiz mumkin. Infeksion hamda noinfeksion sabablar. Infeksion sabablarga mikroblar, viruslar yoki bakteriyalar keltiradigan sabablar bu infeksion sabablar hisoblanadi. Noinfeksion sabablar esa bizda turli xil yallig'lanish, rak kasalliklari yoki-da turli xil autoimmun o'sha kasalliklar bizlarga o'sha misol bo'la oladi. Bu noinfeksion sabablar bo'lishi mumkin. Endi qaraymiz, normal holatda o'zi tanamiz 36-37 gradus atrofida bo'ladi va o'sha 36-37 gradus atrofidagi normal holatdagi tana temperaturasi tananing turli xil joylarida turli xil holatda bo'ladi. O'shaning uchun biz tana temperaturasini o'lchayotgan paytda ikki xil usulda o'lchaymiz. Periferik holatdagi tana temperaturasini o'lchash hamda markaziy holatdagi tana temperaturasini o'lchash. Markaziy holatdagi temperatura kamdan kam o'lchanadi, chunki sababi o'sha joyda invaziv usul hisoblanadi, ya'ni tanaga shikast yetkazish bilan bog'liq usul. Masalan, rektal sohadan tana haroratini o'lchash, o'pka arteriyasi sohasidan kateter yordamida o'sha tana temperaturasini o'lchash yoki-da kateter kiritish orqali siydik pufagidan temperaturani o'lchash, bular markaziy temperaturani o'lchash hisoblanadi. O'shaning uchun ko'pincha bizda periferik holatdagi temperaturani o'lchash keng qo'llaniladi. Periferik holatda og'iz orqali o'lchash yoki-da timpanik holatda, ya'ni o'sha nog'ora pardagacha kiritilgan holatda termometr o'lchanadi. Quloq sohasidan va qo'ltiq sohasidan ko'proq o'lchanadi temperaturani aniqlash uchun. Endi yaxshilab e'tibor beramiz. Bizda kunning qismlariga nisbatan ham tana temperaturamiz o'zgarib turadi. Masalan, ertalab turganimizda, ya'ni ertalab tong saharda turganda tana harorati eng past darajada bo'ladi. Kunning o'rta qismiga borib tana harorati ko'tariladi va obeddan keyingi sohada 2-3 ya'ni soat 14-15 larda tana harorati pik darajasiga ko'tariladi, ya'ni baland darajada bo'ladi, eng baland darajada bo'ladi. Ya'ni 36 gradusdan 38 gradusgacha bo'lgan holatda bo'ladi. Ertalab turgan vaqtimizda 36 gradus atrofida, o'sha obeddan keyin esa 38 gradus atrofida bo'ladi. Bu bizning metabolizmimiz yoki qanchalik aktiv harakat qilishimizga bog'liq holatda bo'lar ekan. Endi normal holatda temperaturani bir xil ushlab turilishi bu gomeostaz hisoblanadi. Ya'ni biz issiqqonli hayvonmiz. Issiqqonli hayvon bo'lganligimiz uchun tanamizda kechadigan metabolik jarayonlar uchun ma'lum bir o'sha temperatura saqlanib turishi kerak. O'shaning uchun bizda termoregulyatsiya markazi bor. Termoregulyatsiya markazi bizda
Ba'zi manbalarda 2 ta joy, ba'zi manbalarda esa 3 ta joy keltirilgan. Ularni sanab o'tib ketaman. Gipotalamusning qismlari, oldingi gipotalamus yadrolari, orqa gipotalamus yadrolari va ba'zi manbalarda gipotalamusning preoptik zonalarda joylashgan yadrolar ham o'sha termoregulyatsiya markaziga misol bo'la olar ekan. Termoregulyatsiya markazining asosiy 3 ta qismi bo'ladi. Termostat qismi o'rnatuvchi nuqta, ya'ni set point deb ataladi va issiqlikni ishlab chiqarish yokida issiqlikni ajratish qismi. Umuman olganda bu o'sha gipotalamusning o'sha termoregulyatsiya markazi qanday ishlaydi degan savol tug'iladi. Birinchi o'rinda termoretseptorlar bor bizda. Termoretseptorlardan bizda o'sha issiqlik haqidagi xabar termostat qismiga keladi, ya'ni sezgi organlaridan. Termoretseptorlardan termostat qismiga xabar keladi. Termostat qismi esa bu xabarni set point, ya'ni o'rnatuvchi nuqtaga jo'natadi. O'rnatuvchi nuqta esa tananing ma'lum holatdagi temperaturasini belgilab qo'ygan bo'ladi. Ya'ni o'rnatuvchi nuqtada ma'lum bir holatdagi temperatura bir xil holatda turadi. Masalan, 36,6 gradus temperaturani saqlagan holatda o'rnatuvchi nuqta turadi. 36,6 gradus temperatura. Termostatdan kelgan xabarni bu analiz qiladi. Agar tana sovuq holatda bo'lsa, bizda heat gain, ya'ni o'sha issiqlik ishlab chiqarilish jadal ravishda kechadi. Issiqlik ajratish esa pasayadi. Agarda tashqi tomon, ya'ni tanamizning tashqi tomonidan termoretseptorlardan issiq degan xabar kelayotgan bo'lsa, ortiqcha issiqlik ajratishni kuchaytirish orqali chiqarib yuborilar ekan. Ya'ni bu yerda heat gain degani bu yerda issiqlik ishlab chiqarish, bu ortiqcha issiqlikni yo'qotish qismi. Issiqlik ishlab chiqarilish qayerlarda ko'proq kechadi? Asosan 3 xil joyda. Muskullarimizda glyukozani ko'p qismi zapas holatda saqlanadi. Keyin jigarda metabolizm kuchayadi va o'sha yog' qavatimizda ham bizda moddalar almashinuvi kuchayganligi sababli issiqlik mana shu 3 ta asosiy qismdan ko'proq ajralib chiqar ekan. Endi bizning tanamizning normal holatdagi temperaturasi mana shu gipotalamusdagi termoregulyatsiyaning 3 ta qismi orqali saqlanib turilar ekan. Endi yaxshilab e'tibor beramiz. Normal holatda isitma chiqmaydi va bizda isitmani chiqishi uchun albatta o'sha pirogenlar zarur. Piro degani bizda issiqlik genezis paydo qilish, ya'ni isitma paydo qiluvchi o'sha moddalar paydo qilar ekan. Aynan o'sha pirogenlar qonga tushgandan so'ng bizda isitmani chaqiradi. Nima sababli? Prostaglandinlarni ko'paytirish orqali. Bizda prostaglandinlar isitmani chiqishiga sabab bo'lar ekan. Prostaglandinlarning ham turlari bor edi. Aynan prostaglandin E2 degan moddalar ko'payishi natijasida bizda o'rnatuvchi nuqtaga ta'sir ko'rsatadi. O'rnatuvchi nuqta normada 36,6 gradusni belgilab turgan edi. Prostaglandin E2lar ko'payishi natijasida esa mana bu 36,6 ni boshqa temperaturaga almashtirib qo'yadi. Masalan, 40 gradusga almashtirib qo'yadi. Bu haqida hozir to'xtalmaymiz va prostaglandin E2 ning o'sha ko'payishining sabablarini ko'rib chiqaylik. Sabablari quyidagicha. Biz boya pirogenlar haqida gaplashdik. Pirogenlar qanaqa bo'ladi? Pirogenlar 2 xil holatda bo'ladi. Eksogen pirogenlar hamda endogen pirogenlar. Eksogen hamda endogen pirogenlar. Eksogen pirogenlarga albatta bakteriyalar, viruslar, mikroblar kirishi mumkin. Bakteriya, virus hamda mikroblar. Nima uchun? Sababi tashqaridan kirib keladi ular.
bakteriya hamda viruslar. Bakteriyalarni ham gram manfiy hamda gram musbat bakteriyalar bor. Gram manfiy bakteriyalar endotoksinni ko'proq ajratadi, egzotoksinni esa gram musbat bakteriyalar ko'proq ajratadi. Gram manfiy hamda gram musbat bakteriyalar. Yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Bu bakteriyalarning konsentratsiyasiga bog'liq emas. Ba'zi piragenlik xususiyati. Bakteriyalarning piragenlik xususiyati bakteriyaning o'sha tipi va o'sha morfologiyasiga bog'liq. Ya'ni o'zidan ajratadigan o'sha piragenlik xususiyatiga bog'liq. Buni maxsus o'sha piragenlik jadvali bor bakteriyalarni, undan o'sha internet orqali qidirib topib olish mumkin. Endi qaraymiz yaxshilab. Ba'zi bir bakteriyalar bor, tanaga kam konsentratsiyada tushsa ham juda ham ko'p piragenlik xususiyatiga ega. Ba'zi bakteriyalar bor, juda ham qonda konsentratsiyasi ko'payib ketadi va piragenlik chaqirmasligi mumkin, ya'ni isitma chaqirmasligi mumkin ekan. Piragenlik xususiyati kam. Demak, bakteriyalar, viruslar hamda mikroblar bizda o'sha egzogen piragenlarga kirdi va ular o'zidan toksinlarni ajratib chiqardi. Toksinlarni ajratib chiqardi va toksinlar bizda qon oqimiga tushdi. Qon oqimiga tushdi. Yaxshilab e'tibor beringlar, qon oqimiga tushdi. Va qon oqimidan esa bizda markaziy holatda mana bu yerda prostaglandin E2 ni ishlab chiqarilishiga majbur qildi va prostaglandin E2 o'rnatuvchi nuqtani almashtirib qo'ydi 36.6 gradusdan boshqa gradusga. Endi qaraymiz, endogen piragenlar qanaqa bo'ladi? Endogen piragenlar bizda tananing ichki qismida ishlab chiqariladi, ya'ni immun sistemamiz orqali. Bu endogen piragenlarning paydo bo'lishining ham sabablari bor. Sabablari shikastlanish bo'lishi mumkin. Shikastlanish yokida gipoksiya bo'lishi mumkin. Gipoksiya yokida qanaqadir o'sma yoki rak jarayonlari bo'lishi mumkin. Va bunda nima bo'ladi? Immun hujayralar aktivlashadi. Immun hujayralarimizga makrofaglar, limfositlar va o'sha monotitlar aktivlashadi va bular o'zlaridan nima ishlab chiqaradi? Sitokinlar ishlab chiqaradi. Sitokinlar ishlab chiqaradi. Sitokinlardan qaysilari? Interleykin 1, interleykin 6 hamda interferonlar ishlab chiqariladi. Va bu interferonlar qon oqimiga chiqadi. Bu ham. Qon oqimidan keyin o'sha markazda prostaglandin E2 ishlab chiqarilishini stimullaydi va prostaglandin E2 ko'payadi va o'rnatuvchi nuqtani o'zgartirib qo'yadi. Endi yaxshilab qaraymiz, egzogen piragenlar endogen piragenlarga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ya'ni bakteriya yoki viruslarning toksinlari bizda mana bu makrofaglarni aktivlashi mumkin ekan. Va makrofaglar o'zidan sitokinlarni ishlab chiqaradi. Sitokinlar qon oqimiga o'tadi va prostaglandin E2 miqdorini ham oshirib yuborar ekan. Endi yaxshilab qaraymiz, bizda o'rnatuvchi nuqta 36.6 gradusda saqlab turgan edi tana temperaturasini. Endi bu narsani prostaglandin E2 o'sha o'zgartirib qo'yadi dedik. Buni oddiy usulda tushuntirish mumkin. Uyimizda konditsioner bor edi. Konditsioner 36.6 gradusda turgan edi va o'sha konditsionerni kimdir begona odam kelib 40 gradusga to'g'rilab qo'ydi. Bu oddiy o'shanaqa tushunish uchun. Demak, bu jadvalga yaxshilab qaraymiz. Bu isitma chiqishning maxsus o'sha jadvali. Yaxshilab e'tibor beramiz. Bizda normal holatda tanamiz 36.6 gradusda saqlanib turgan edi. Normal holatda 36.6 gradusda. Xo'p, 36.6 gradusda saqlanib turishiga sabab mana bu o'rnatuvchi nuqta 36.6 gradusga o'sha saqlab turgan edi. Ana endi bizda prostaglandin E2 miqdori ortdi va o'rnatuvchi nuqta 40 gradusga o'zgardi. Mana
Oldin mana bu yerda edi. Endi mana bu yerga o'zgarib qoldi. O'zgarib qoldi. Bu yerdan bu yergacha taxminan -4 gradus yetmayapti. Ya'ni tana o'zini -4 gradusga sovuyapti deb o'ylaydi. Natijada bizda issiqlikni ishlab chiqarish kuchayadi. Issiqlikni ishlab chiqarish kuchayadi. Moddalar almashinuvi kuchayadi. Ya'ni jigarda bo'ladigan jarayonlar, muskullarda bo'ladigan jarayonlar va yog' qavatida bo'ladigan jarayonlar, ya'ni metabolizm umuman olganda kuchayadi va issiqlik ishlab chiqarilish ko'tariladi. Va issiqlikni ajratish esa kamayadi. Issiqlikni ajratish kamayyapti. Chunki mana bu narsa 40 gradusga o'zgarib qoldi. 40 gradusga o'zgarib qoldi va o'sha 40 gradusga o'zgarib qolgandan so'ng esa -4 gradusga kam degan xabar boryapti va tanamiz ko'proq issiqlik ishlab chiqarilyapti. Va sekin astalik bilan bizda isitmani ko'tarilish bosqichi paydo bo'lyapti. Isitmani ko'tarilish bosqichi paydo bo'ldi. Endi qaraymiz. Isitma ko'tarildi dedik va bu qanchadir muddat davom etadi. Isitmani tushirish uchun nima qilish kerak? Isitmani tushirishimiz uchun esa mana bu prostaglandin E2 miqdorini kamaytirishimiz kerak. Yokida bizda mana bu sitokinlar miqdorini kamaytirishimiz kerak. Bizda turli xil o'sha dori vositalar bor. Ular yallig'lanishga qarshi dori vositalar. Yallig'lanishga qarshi dori vositalar. Yallig'lanishga qarshi dori vositalar haqida video chiqargan edim. O'sha videoni o'sha podskazga qoldirib ketaman yuqori burchakda. O'shandan ko'rib olishlaringiz mumkin. Tasavvur qilinglar, qaysidir joyda yallig'lanish jarayoni ketyapti. Va o'sha yallig'lanish jarayoni qon oqimi orqali prostaglandinlar miqdorining oshishi orqali qon oqimiga prostaglandinlar chiqdi. Va bu bosh miyada gipotalamusni qo'zg'aydi. Gipotalamusni qo'zg'aydi. Va prostaglandin E2 miqdori ortadi va o'sha o'rnatuvchi nuqtani o'zgartirib qo'yadi. Mana bu yerda yallig'lanish jarayoni ketyapti. Bu yerda yallig'lanishga qarshi preparatlarimiz bor. NSAIDs, ya'ni yallig'lanishga qarshi nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar. Nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar aynan mana shu bo'g'inni bo'g'ib qo'yadi. Inga beriladi. Prostaglandinlar chiqishini o'sha bloklab qo'yadi. Ya'ni SOC1, SOC2, SOC3 ingibitorlar. Ulardan eng ko'p ishlatiladigan bizda parasetamol va boshqa NSAIDslar. Bizda aynan nima uchun parasetamolni keltirib o'tdim? Parasetamol aynan yallig'lanish joyiga ta'sir ko'rsatmaydi. Mana bu markazda ishlab chiqariladigan prostaglandin E2 ga ta'sir ko'rsatadi. Boshqa NSAIDslar esa, ya'ni boshqa turdagi nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlar mana bu yerdagi periferiyadagi prostaglandinlar soni miqdorini pasaytirish orqali mana bu yerga kelishini to'xtatadi ular. Termoregulyatsiya markaziga kelishini to'xtatadi. Ular shunaqa o'sha ta'sir ko'rsatar ekan. Yallig'lanishga qarshi steroid tabiatli moddalar bor, ya'ni kortikosteroidlar bor. Kortikosteroidlar prostaglandin E2 miqdorini ham pasaytiradi va bizda sitokinlar hosil bo'lishini ham kamaytiradi. Ular juda kuchli holatda ishlaydi, kortikosteroidlar. Interleykin 1, interleykin 6 hamda interferonlar ishlab chiqarilishini ham pasaytiradi va prostaglandinlar ishlab chiqarilishini ham pasaytirib qo'yar ekan kortikosteroidlar. Bu nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlar esa mana shunaqa ta'sir ko'rsatar ekan. Va bizda prostaglandin E2 miqdori pasaydimi, o'rnatuvchi nuqta ham o'z joyiga keladi va tana harorati o'z holiga qaytadi. O'shaning uchun bizda isitmani 3 xil fazasi bor deymiz. 3 xil fazasi bor deymiz. Birinchisi statum incrementa.
stratum incrementa. Bu o'sha chiqqan sohasi stratum fastigi hamda temperaturani tushish bosqichi esa tushish fazasi stratum decrementa deb ataladi. Lotin tilini yaxshi biladiganlar bo'lsa, kommentariyada yozib ketishlari mumkin. Bu so'zlar nima ma'noni anglatishini. Xo'p, va o'sha tana harorati ham o'z joyiga kelar ekan. Yana bitta narsa, agarda o'sha 40 gradusga o'zgartirib qo'ydi dedik va issiqlik ishlab chiqarilishi kuchayapti, odam o'sha kayfiyati ham o'zgaradi va o'sha kiyinishi ham o'zgarib qoladi. Ya'ni tashqari qanchalik issiq bo'lmasin, o'zini sovuq his qilaveradi va issiqroq kiyinishga o'tadi va qaltirab boshlaydi. Bu o'sha isitmani belgilari hisoblanar ekan. Sizlar bilan ko'rib chiqdik isitma nima va o'sha isitmani qanday holatdagi patologik holatda chiqishi va o'sha unda ishlatiladigan dori vositalar haqida gaplashib o'tdik. O'ylaymanki, ushbu video sizlar uchun foydali bo'ldi. Hech qachon ilm olish va izlanishdan charchamang. Sog' bo'ling.